Mana qadrdonlar, akalar, ukalar, ovchilar, hammanglar. Mana 6 gektarligimizda orolchamizda natija bo'libdi. Hozir sekin endi ashaqa ketyapman. Shunaqa qilib yurib sizlarga natijalarni ko'rsatib turmasak bo'lmaydi. Xudo xohlasa bu 10-chisi. Qayerda o'tamiz? O'rtaga ko'rsatamiz natija. Mana o't oldiga orolga. Mana. Sel yaxshi ishlaydi. Ha, ish ko'rsatmaylik. Deb shu yonbosh. Navbatda. Qo'lingizni olaymi uni ikkinchisini? Gap yo'q, qulluq bo'lsin. Qayerdan keldingiz? Uchko'prikdan. Uchko'prik Qo'qon, a? Qo'qon Uchko'prik. Gap yo'q. Barakasini bersin. Ismingiz nima? Bekzod. Bekzod. Akalar, mana yana 6 gektarlikdan orolchamizdan yana bitta natija. Natijalar. Mana akamiz hali ham shu bo'ldi bitta, hozir yana bitta ushlabdi. Bu ikkinchisi aka? Ha, ikkinchisi. Qani nargisini ham ikkovini ham olaveringchi, ikkovini ham chiqaringchi. Sizda ikkita bo'ldi bugungi natijangiz. Ha. Ha, yaxshi aka. Mana akalar, ikkita qulluq bo'lsin aka. Qulluq, rahmat. Siz ham Qo'qon Uchko'prikdansiz? Ismingiz nima aka? Umidjon. Barakasini bersin aka. Rahmat. Hop. Taassurotlar. Aka, ko'limiz haqida bir ikki og'zim gapirsangiz. Ko'l zo'r ekan, taassurotlar zo'r, natijalar zo'r bo'lyapti. Hech kim baliqsiz qaytmayapti. Zo'r. Sheriklar nechtadan olishdi sheriklar? Sheriklar 5 ta 6 tadan oldi. Yurpaya tashladik hammasini, ha? Ha. Omad sizga aka. Rahmat. Hop. Hop, tolchuk, tolchuk. Srazi videomiz mana baliq videosini oluvdik. Srazi davomiga yana bitta o'sha akamiz o'zi srazi master klass ko'rsatdi-yu. Qoyilmisizlar? Mana akalar. Hali ketishga ham ulgurmadim. 10 sekund ham o'tmadi shu videoni qildim, balig'ini olib tushib ketyapti turibdi. Aka, qo'lingizda bundan oldingi baliqni ko'rsatib qo'ying, hali qo'yishga ham ulgurgan mana. Ana shu balig'i bilan ushadi srazi buni. Qulluq bo'lsa. Olib chiqing aka endi. Mana akamiz. Ha, natijalar. Natija mana. Shu nimaga oldingiz? Suv olganmi aka? Yebdimi yo belidan ushlab chiqdingizmi? Og'zidan. Og'zidan mana. Aka, zot haloli mana shu bo'ladi. Qulluq bo'lsin, barakasini bersin aka, to'xtatmang.